Assalomu alaykum, birodarlar. Do'konimiz Qo'qon Baqa Chorsida, avto aksessuar. Kelaverasizlar, qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Magnitofon, kolonka, pult, video registrator, antiradarlarni ham BVlari bo'ladi. Yangilari ham bor. Subwooferimiz bor. 1 million so'mga усилитель bilan, to'rtta kanalli. Centra magnitofonimiz 800 ming so'm. Magnitofonlarni ham рабочий lari bor. Чехол polilar ham bor. Qo'ldan kelgancha arzon qilib beramiz. Mana magnitofonimiz Kenworth original 500 ming so'm. Bluetooth, fleshka, disk o'qiydi, akalar. Kelaverasizlar. Ekranda nomer bor, telefon qilaverasizlar. Sonsiz ashta plyonkalar ham arzon, arzon qilib tortib beriladi, aloqaga chiqaverasizlar.